عمر فصل بسیار بخاره بده تونو کنه بسیار نخاره بده مخدسلر کب و سز الر شاخه بخاریلر بسیار بخاری بده صدردن سلم بخاری Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan o'zining siz so'ragan eng kerakli mavzularingizga qalbingizdan o'rin olgan va hamisha siz sevgan kanal Turf olam. Hozirgi mavzu bizdan ko'p emas, juda ko'p vaqtlardan buyon so'rab kelinadi. Turf olam bugungi roligida siz so'ragan hadis ilmining sultoni deya tan olingan mutafakkir Imom al-Buxoriy haqidagi butun islom olami uchun faxrli ma'lumotlarni sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Ulug' vali islom olamida yetuk daraja topgan Imom al-Buxoriyning to'liq ism shariflari Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim ibn al-Mughira ibn Bardazbeh al-Ju'afi bo'lgan ekan. Imom al-Buxoriyning otalari Ismoil ibn Ibrohim o'z davrining taniqli olimlaridan bo'lgan. Taqvo va parxezkorligi bilan o'z davrida mashhur bo'lgan. Imom al-Buxoriyning hijriy 194-yil Shavvol oyining 13-kuni Milodiy yilda esa 810-yilning 20-iyul kuni Buxoro shahrida tavallud topishlari Allohning zaminimizga ulug' inoyati va marhamati hisoblanadi. Binobarin shu zamin bir vaqtlar diqqat qiling Imom al-Buxoriy yurti deya eslangan. Ta'kidlanishicha Imom al-Buxoriy otadan juda erta yetim qoladi. Buning ustiga ko'zlari ham ojizlanadi. Imom al-Buxoriyning onalari fozila ayollardan edi. Aytishlaricha, onalari bir kuni tushlarida Halilloh alayhissalomni ko'radilar. Ul azizot, ey volida, Alloh betinim duoyu iltijolaringning boyisidan o'g'ilchangning ko'zlariga qayta nur ato etdi deya xabardor etadi. Dar haqiqat, ertasi kuni Imom al-Buxoriyning ko'zlariga roshnolik yetadi. Bu ulug' bir ishora edi. Al-Buxoriyning kuchli xotira va o'tkir zehni ham shu jumladan bo'lib, 10 yoshida sohada yetuk darajalar safidan o'rin oladi. Imom al-Buxoriy 16 yoshlariga yetganlarida Ibn al-Muborak va Vakiyning kitoblarini yod oladi. Onasi va akasi bilan haj safari ham shu davrga to'g'ri keladi. Ulzot muqaddas shaharlar Makka va Madinani ziyoratidan keyin o'sha davrning eng yirik ilmiy markazlaridan hisoblanmish Damashq, Qohira, Basra, Kufa, Bag'dod kabi shaharlarda olimlar davrasida ilmiy bahs va munozaralarda qatnashadi. Hadis ilmi bilan bir qatorda fiqh ilmini ham mukammallashtiradi. Yuksak ilm sohibi qalamiga mansub 21 ta nomdagi kitob ro'yxati Imom al-Buxoriy barokati asarida keltirilgan bo'lib, ulardan ba'zilarigina bizgacha yetib kelgan. Buxoriy 600 ming hadisni jamlab, shulardan 300 ming hadisni yod olgan va 7275 tasining sahih, ya'ni ishonchli ekanligini isbotlab bergan mu'tabar olimdir. Imom al-Buxoriy avval Qoyqandga, keyin esa Samarqandga keladi. Hozirgi Payariq tumanining Xartang qishlog'ida qarindoshlarinikida bir haftalar chamasi yashaydi. Hijriy 256-yilning Eid al-Fitr kechasi, milodiy esa 870-yilning 31 avgust kuni ulug' olim Imom al-Buxoriy 62 yoshida vafot etadi. 16 asrda Buxoro amiri Abdullaxon ul zotning qabrlari yonida masjid barpo etadi. Yillar siyosatlar to'fonida bu muqaddas ziyoratgoh qancha jabr ko'rmasin, nufuzi yildan yilga emas, kundan kunga oshib bordi. Bu esa xalqning Imom al-Buxoriyga bo'lgan ixlosi va e'zozining yaqqol dalilidir. Jonajon vatanimiz istiqloli sharofati bilan 1997-yil 29-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Imom al-Buxoriy tavalludining hijriy qamariy taqvim bo'yicha 1225 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori e'lon qilinib, olamshumul ishlar amalga oshirildi. Bugun Imom al-Buxoriy nomi bilan ataluvchi majmua dunyo e'tiboridagi tabarruk maskandir. Bu esa o'zbek xalqining Imom al-Buxoriy siymosida jahon hamjamiyatidagi nufuzi va yuksak o'rni demakdir. Mavzuni yillab kutgan sodiq muxlislarimiz diqqatiga ma'lumotlarni muallif Suyundiq Mustafa Nurotoyi va Muhiddin Ablayevlarning qalamiga mansub 2015-yilda Toshkentda chop qilingan Turon zamin aziz avliyolari va ulamolari tazkirasi asaridan oldik. Cheksiz hurmat va ehtirom ila aytamiz, Turfa olamda qoling.